Телемарафонымыз давам етеді. Құрметті телетамашабиндер, біз Олий Мәжіліс Қанунчілік Палатасы депутаты Расул Күшербаевны тәкіп еткеніміз студиямызге. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Студиямызге қош келіпсіз. Сізді студиямызды көргенімізден жүдейім құрсатымыз. Ва бүгін юртбашымыздың Олий Мәжіліске үрлеген мұрагет номалардан кейін, албатты, сіз депутатлар өз алдыларыңызге жүдекетті бір рейджелердің, жүдекетті бір вазифа, мақсатларыны белгілеп алгенсіз, албатты. Ва біздің етібарымызды тортген сөзлері шындан ібарат болды ке юртбашымызды. Енді Олий Мәжіліс депутатуммен, депутат халқының ташвишіні өргеніп, оша муамманы хал қылыш мәселесіні өз алдыға алақыда бір мәселе қылып қойыш керек, мақсат қылып қойыш керек деділер. Ва келейін дастап, қандай бір рейджелерді, қандай бір вазифаларды депутат сұфатыда алдыңызге қойдыңыз, рейджелерді бір шәкілдендірдіңіз? Давлат рахбар томонынан мамлекет иқтисодиятын көтарыш бойынша сусан қарз, ошо давлатты қарз алышы, яки қарз беріш мәселелері бойынша қонунчылықты умуман асосын мустахкамлаш хақыда фикрла болды. Бар умуман мамлекет ривожланышын иқтисодияты белгилеп беретти. Шунинг учун иқтисодият яхши бўлмаса ривожланиш ҳам бўлмайди. Ҳамма шунча гап бўлиб қолади. Шунинг учун демак шу молия давлат молияви назорат тўғрисидаги қонунни қабул қилиш кераклиги ёки давлат қарзи тўғрисидаги иккита мана муҳим қонунни қабул қилиш кераклиги ҳақида мана таклиф билдириб ўтди. Бу биринчи навбатда демак депутатларни ўша мана шу бўйича ташаббускор бўлиш кераклигини талаб қилади. Ва бу мамлакат иқтисодиётини тақдирини ҳал қилиб берадиган қонунлар ҳақида гап кетяпти. Шунчаки бир кунда қабул қилинмайди, бу узоқ ўрганиш талаб қилади. Шу боисдан, демак, мана шу дақиқадан бошлаб асосий кучни нимага ташлаш кераклиги аниқ бўлиб турибди. Ундан ташқари, давлат бошқарув органларини фаолиятида, иқтисодиётни барча соҳаларида мана шу рақамли технологиялардан кенг фойдаланиш ҳақида алоҳида бир таклиф, тавсиялар билдирилди. Бу ҳам juda ham katta bir yo'nalishdagi ish deb hisoblayman. Chunki biz korrupsiyaga qarshi kurash haqida chiroyli gaplar gapirib yoki maqsadlarni e'lon qilyapmiz, lekin uni asosiy dushmani nima ekanligini aniqlab olishimiz kerak. Korrupsiyani asosiy dushmani bu ochiqlik. Demak, davlat organlarini faoliyatiga o'sha zamonaviy axborot texnologiyalarini qo'llanadigan bo'lsa to'liq, ayniqsa mana gap ketyapti, sog'liqni saqlash, qurilish va oliy ta'lim sohasidagi shu korrupsiya haqida ko'p gap bo'lyapti. Demak, mana shu sohalardan to'la boshlash kerakki, yoki joriy qilingan uni oxirigacha yetkazish kerak axborot texnologiyalarini foydalanishdi va ularni faoliyatini doimiy ravishda shu ommaviy axborot vositalari ham ko'proq yoritadigan bo'lsa, ular ochilib borsa, u yerda korrupsiya ham kamayadi. Asosiy mana hozir shu belgilab qilishimiz kerak bo'lgan yo'nalishlardan birlari sifatida men ko'ryapman. Bu yilgi saylov yangi O'zbekiston, yangi saylovlar shiori ostida o'tdi va mas'uliyatli davrda, tarixiy davrda saylandingizlar va endigi vazifalaringiz ilgarigi deputatlardan ko'ra 2 karra, 3 karra bu mas'uliyatliroq vazifa. Yelkalaringizdagi qilayotgan qiladigan ishlaringiz juda ham ko'p. Shu nuqtai nazardan ham bir deputat endi bir ish tizimini, yo'l xaritasini tuzish kerak degan bir fikrlar bo'layapti. Bu borada nima deyasiz? Saylov jarayonida ko'rdik bu safar odamlarni talabchanligi juda ham oshgan. Agar biz ularni qiynayotgan muammolarni ustida ochiqcha ishlab, ochiqcha kurashib, talashib kerak bo'lsa, shu jur'at bilan turib bermaydigan bo'lsak, endi aniq kechirmaydi, ochig'i. Nafaqat deputat, umuman parlamentni ham kechirmaydi, umuman odamlarni shu demokratik rivojlanish jarayonida mana shu vakillik institutiga bo'lgan ishonch yo'qolishi mumkin. Oxirgi mana shu bir necha yildan beri prezident tomonidan alohida e'tibor berilayotgan masala bu ijro organlarini yoki hukumatni parlament oldidagi hisobdorligini oshirish va mas'uliyatini oshirish haqida gap ketyapti. Demak, bu o'z o'rnida parlament a'zolarini mana shu ishonchga yarasha darajada bo'lish kerakligini talab qiladi. Bu o'rinda demak, odamlarni o'ylantirayotgan to'g'ridan to'g'ri ta'sir qiladigan barcha normativ hujjatlarni demak vakillik institut, ya'ni parlament o'zi qabul qilishi kerakki, ya'ni bu qanaqa soha, masalan, sog'liqni saqlash, ta'lim, kommunal soha, yo'l harakati bilan bog'liqmi? Buni qonunosti hujjatlarida, ya'ni deputatlarning bexabarligida, ularning ruxsatsiz yoki xohishsiz qabul qilish kerak emas. Bu masalalar afsuski hukumat qarorlarida ayni paytda ketyapti yoki boshqa idoralarda hujjatlarda ketyaptida odamlar e'tiroz qilsa ham deputatga nisbatan deputat qo'lida richak bo'lmayapti uni o'zgartirishga. Demak, o'z-o'zidan bu shuni talab qiladiki,
Mana shunday to'g'ridan-to'g'ri odamlarning hayotiga, turmushiga ta'sir qiladigan normativ hujjatlar faqat qonun darajasida qabul qilinishi kerak va faqat o'sha deputatlarning roziligi asosida bo'lishi kerak. Odamlar e'tiroz qilsa, borib qaysir vazirlik idoraga siz shu hujjatni noto'g'ri qabul qilsiz degan masala qo'ymayapti. U o'sha idoraning hujjati bo'yicha ham deputatga qo'yyapti e'tirozni. Shu noto'g'ri qilibdi, sen borib to'g'rilaysan degan. Demak, shunga yarasha nima deydi, vakolatda yoki shu yo'nalishdagi ishlarda qayta ko'rib chiqib buni olish kerak parlament va deputatlar shunda yana ham shu ta'sirchan faoliyati amalda ko'rinadi. Odamlarni oldida ham javob berishda qulay bo'ladi. Chunki o'zi qilmagan ish uchun javob berish bu juda noqulay ekan, ochiq saylovda ko'rindi, saylovoldi uchrashuvlarda ochiq qaysidir idora, tashkilot yoki qaysidir hokimni qabul qilgan qarori uchun ham javob berishimizga to'g'ri keldi saylovchilar va bu juda alam qiladigan ish ochiq. Shuning uchun demak shunaqami, demak o'sha organlar ustidan nazoratni kuchaytirishimiz kerak va qabul qilayotgan hujjatlarni ham biz nazoratni kuchaytirishimiz kerak yoki olishimiz kerak bu vakolatlar. Parlament olishi kerak. Rasul aka, boya siz ham bu borada gap boshladingiz ommaviy axborot vositalari haqida. Adashmasam, sizning kasbingiz jurnalist, ya'ni xalqaro jurnalistika fakultetida o'qigansiz, bitirgansiz. Bugun prezidentimiz ommaviy axborot vositalariga bildirgan ishonchlari haqida nima deya olasiz? Mana shu o'tgan davrda men ochiq shuni ko'rdim o'zim ham. Jamiyatdagi bo'layotgan demokratik o'zgarishlar eng lokomotiv sifatida ommaviy axborot vositalari bizni faol fuqarolarimiz turibdi. Ular blogerlar qiyofasida bir qismi namoyon bo'lib, bir qismi talabchan fuqaro sifatida. Demak, eng asosiy o'zgarish bu axborot so'z erkinligini yaqqol hayotimizda bo'lgani. Va mana shu o'zgarish hamma sohaga ta'sir qilyapti. Hamma soha hammani o'zgarishga majbur qilyapti. Oddiy aytganda jamiyat o'zini o'zi shu yo'ldan tarbiya qilyapti. Rahbarlar, mas'ullar, deputatlarmi, boshqalarmi, demak, xalqni oldiga chiqqanda, intervyu berganda yoki nimadir haqida axborot berganda hushyor bo'lib berishligi, shunchaki xayolga nima kelsa aytish, endi kechirilmasligi yoki yolg'on raqam, yolg'on gaplar aytsa xalq ishonmasligi uni kuzatib borayotganligini his qilyapti. Xalq analiz, tahlil qilib kuzatib turibdi. A bu o'z o'rnida mas'uliyatni, hammani mas'uliyatini oshiradi. Albatta. Shuning uchun mana nazarimda ham umumiy bizni eng katta o'zgarish bo'lgan sohamiz bu mana shu axborot so'z erkinligi sohasida bo'ldi va buni prezident qayta-qayta o'sha har chiqishda aytib boryapti. Haqiqatdan bizdagi o'sha demokratik o'zgarishlarni yaqqol namunasi bo'lib beryapti va shu jarayon bizga xatolarimizni ham ko'rsatib beryapti. Demak, hamma qilayotgan ish ham har doim ham to'g'ri bo'lmasligi mumkin. Xato qilish odamga xos, lekin qilgan xatoni ham yo'q, sen xato qilmading deb yashirib o'tiraversa, uni hech kim gapirmasa, demak u gazaga olib yillar davomida u yana ham chuqurlashib ketaveradi. Uni demak yo'li qilgan xatoni o'z vaqtida ko'rdim, uni to'g'rilashga imkoniyat yaratish va uni to'g'rilashga intilish. Ommaviy axborot vositalari, shu faol fuqarolarimiz shu ochiqlik so'z erkinligidan foydalangan holda shu xatolar ko'rsatib beryapti. Men bu yerda xato qildingiz, bu ishingiz o'xshamadi. Shu asosda, demak, ba'zi ishlar qaytadan ko'rib chiqilyapti. Bu normal holat aslida o'sha demokratik davlatlarda shu yo'li o'zi shunaqa. Biz boshdan belgilab olganmiz va bugun murojaatnomada prezident alohida to'xtaldiki, biz demokratik islohotlar yo'lidan qaytmaymiz. Buni hamma eshitib olsin, O'zbekiston shu yo'ldan qaytmaydi. Demak, shu yo'lga kirdikmi? Shu yo'lda bu oldimizda turgan ish edi. Mana shu ochiqlik sohasini biz bir necha barobar oshirib olishimiz kerak. Chunki islohotlarni agar odamlar qo'llab-quvvatlamasa va ular nafaqat qo'llab-quvvat, shunda ishtirokchi bo'lmasa, bu islohotlar foyda bermaydi. Shuning uchun davlat rahbari tomonidan alohida yana ta'kidlanishi menimcha bir e'tirof nuqtai nazaridan aytildiki, jurnalistlarga kuch bo'ladi. Bu birinchidan jurnalistlarga kuch bo'lsa, boshqa mas'ullarga signal bo'ldiki, ha, demak, baribir shu sharoitga moslashib, shu tempda o'tar ekan, demak, qaytish bo'lmas ekan. Demak, ba'zilar balki umid qilib yurgandir. Ha, ertangdan bo'ldi, o'chadi bular. Yo'q. Demak, u o'chmasligini va talabchanlik, ochiqlik bundan keyin ham kuchayishini hamma o'zi uchun signal sifatida qabul qilib oldiki, demak, yo shu sharoitga moslashib o'zini o'zi tarbiya qilib ishlaydi yoki bo'lmasa bu maydonni tashlab chiqib ketadi. Bo'ldi.
Президентимиз тадбиркорларни фаолиятини биз бугун йўлга қўйишимиз керак. Тизимли уларга бир шароитларни яратиб беришимиз керак деб қайта-қайта такрорладилар. Ва сиз депутат сифатида бугун албатта сизни ҳам қайсидир маънода елкангиздаги бир вазифангиз айнан тадбиркорликка бўлган йўлни очиб бериш, тадбиркорларнинг олдидаги тўсиқларни бартараф этиш бўйича қабул қилинган қонунларда жонбозлик кўрсатиш. Албатта. Biz tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlashga oid juda ko'p qonunlarimiz bor. Undan tashqari boshqa qonunosti hujjatlar bor, prezident farmon qarorlari bor. Bilasizmi, tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash faqat hujjat qabul qilish bilan cheklanib qolmaydi. Agar u hujjatlar ishlamasa, uni buzadigan bo'lsa mas'ullar, u unaqa qonunlar u himoya vositasi degani emasda. Bilasizmi, shuncha vaqtdan beri qayta-qayta bu masalaga murojaat qilinishining mohiyatida nima yotibdi? Mani nazarimda mas'ullar, bu nazorat qiluvchi davlat organlari va vakillik organlari va jamiyatda o'zida ham tadbirkorga avvalo u halol odam, u tadbirkor odam, u o'zini va boshqalar boqayotgan odam sifatida qarash kerak. Afsus, nazorat qiluvchi organlar faqat tilda ko'pincha aytadi, biz tadbirkorga ko'makchimiz deydi. Amalda borib ko'rsangiz, u tadbirkorga jinoyatchiday muomala qiladi. Haligacha o'zini ambitsiyalariga juda ham berilgan. Afsuski, bu viloyat, tuman miqyosidagi nazorat qiluvchi organlarda men juda ham ko'p ko'raman. Afsus, tadbirkorni qo'pol aytganda ba'zilar bor, odam o'rnida ko'rmaydi. Endi jinoyatchiga qaragandek qaraydi-da va qonunlarni ham, qaror hujjatlarni ham shu prizmadan kelib chiqib ishlatadi. To'g'risini aytay, nazorat qiluvchi organni qo'lida xohlasa tadbirkorni oppoq qilib ko'rsatish mumkin, xohlasa qopqora qilib ko'rsatish mumkin. Ana shu narsa qolibdan biz to'liq kecha olmayapmiz. Bor juda ham yaxshi nazorat qiluvchi organni, juda yaxshi mutaxassis, halol prezident oborayotgan siyosati, mamlakatda siyosatini to'g'ri qabul qilib, shu yo'lda labbay deb javob berayotganlar bor. Lekin orada uchrab turibdi, mana shunaqa nima deydi, bir noqobil shunaqa toifalar ham borki, bitta bo'lsa ham shu ko'plik qilyapti-da. Shu bitta mana shunaqa noqobil odamni tadbirkorga duch kelib, tadbirkorni ko'nglini, ishtiyoqini sindirishini oqibatida uni valna, uni ta'siri boshqalarga ham ko'chyapti va boshqa birikta ko'rganlar ham "Eh" dedi, "Hali ham o'zgarmayapti" degan. Bu juda ham yomon holat. To'g'risi, samimiy suhbat uchun minnatdorlik bildiramiz va studiyamizga hali sizni ko'p taklif etishga harakat qilamiz, suhbatlarimizni davom ettiramiz. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Rahmat. Hurmatli teletomoshabinlar, dasturlarimiz davom etadi. Bizni kuzatishda davom eting. Biz bilan O'zbekiston 24 telekanalida qoling.